Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Dadasi uzoq yo'lga ketyapsiz. Yoningizga bitta sherik oling, uxlab qolasiz. Ha, bo'pti, yo'ldan bitta попутный sherik olib olaman, xo'p. Ha, yigitlar, qayerga ekan? Vodiyga yangi yilga uyga ketyapmiz. Assalomu alaykum. Tekinga olib ketaman, faqat bitta shartim bor. Uyingizda bir yil ishlab beraylikmi? Ay, yo'q, gaplashib ketasizlar, uyqum kelib qolishi mumkin. Ha, bo'ldi. Boshqa o'z manfaatingiz yo'lida foydalanmaysizmi? Chiqinglar. Men oldida ketaman. Bagajni ochavering. Amaki mafiyamisiz? Ha, yo'q, ay, nima nodiysan uka? Mafiyalar shunaqa katta jipda yuradi, oq. Ha, yo'q, uka, o'zim uchun olganman. Bu Haval H9 mashinasi. 7 o'rindiqli. Sidinalarida abdub, abagriff, kruz kontrol, xullas hamma narsasi bor. Mana ekranni, monitorini kattaligini ko'ryapsanmi uka? Undan tashqari bunda eco, sport, standart, ana pesok rejimi ham bor. Dubay cho'llariga olib borib drift qilsang bo'ladi uka. Bluetooth ham bormi? Sen kulyapsanmi ustimdan? Ula. Bechara o'sha qiz va qizil gul yerda yotgan ekan. Uni o'lib yotganini ko'rib Sekin yoshlarni ko'zim. Soatga qarasam 15 kam yuribdi dedim. Esimda ham chiqmaydi. Ey ukalar, odam qo'rqitmanglar, anaqa bir ota, ona haqida qo'shiq eshitib ketaylik, a? Bor o'shanaqasi, ona papkadan bitta zo'ridan bor. Uyqusi kelmayaptimi ish qilib? Zo'rmi? Zo'r. Assalomu alaykum ona. Sizni yo'qotishdan qo'rqaman. Mendagi o'g'ilni katta qilganingizga rahmat. Zulm o'ta ulfat bilan eng katta dushmanligini o'rgatdingiz. E, uka qo'shiq aytaman deb basharam tupuruq qilib yuborishdi. Jim ketaveraylik, a? Jim. Amaki uxlab qolyapsiz-da. Nima uryapsan? Uxlaganim yo'q, jim ket. Ye. E, amaki o'z ketib qolar. Yo'q, ketgani yo'q, yaxshiman man. Ye. Ana ko'zingizni yumdingiz, ko'zingizni. Jon uka, bu tabiiy holat. Odamning ko'zi yumilib ochiladimi? Jim ket. Ha, bo'ldi. Dadosh, O, dadosh. ha, onashi nimaga yig'layapsan? Yig'laganim yo'q. Jinni meni aldolmaysan, yig'layapsan-ku. Qachon kelasiz safardan? Sog'indim. O'rtog'ing qizi nima deyapti? Ko'kosh deyaptimi? Yo'q, e, dadosh deyapti, dadasi degan. Ye, sen yoshda vahshiy aynib ketibsanlar, tavba qil. Ye. Bo'ldi qani? Buni aytyapsizmi? Quchoqlab yotmasam uxlamayman, nimanidir? E, sanlar vahshiy o'zingdan ketibsanlar. Bu ham ketib qoldi-yu. Deng.